Mana bir necha kundirki viloyatimiz aholisi Bobur dam olish maskanida Navro'z xalq bayramini sayil ko'rinishida keng ko'lamda nishonlamoqda. Mana bugun milliy va umrboqiy bayram Navro'z bayrami nishonlanyapti. Andijonimizda qariyb 10 kundan beri bu bayramni ko'tarinki ruhda, yaxshi kayfiyatda tashkil etyapmiz. Biz O'zdungunju qo'shma korxonasi xodimlarimiz mana bog'da o'zimizni ana shu ayollarimiz ishlaydigan rezina jipslovchi qismlarni ishlab chiqarish seximizni xodimlari bu yerga tashrif buyurgan. Haqiqatan ham bu yilgi bayram har yilgiga nisbatan juda ham ajoyib tarzda tashkil etildi. Har bir xalqimiz, har bir fuqaroning qalbiga o'zgacha bayramona kayfiyat, bayramona shukuh kirib keldi. Hamma xursand, hamma shod. Mana milliy taomlarimiz tayyorlandi, milliy liboslarimiz ko'rgazmasi, milliy xalq o'yinlarimiz tashkil etilyapti. Haqiqatda Navro'z bayrami bu milliy qadriyat, an'analarni tiklovchi, qalbimizga muhrlovchi eng beqiyos bayramlarimizdan bittasi. Bu bayram bizning korxonamizga ham rivojlanishlar, yaxshi kayfiyatlar olib keldi. Bundan keyingi ishlarimizda bugungi bayram ajoyib taassurotlari bilan o'zini hissasini qo'shadi. Navro'z hammamizning xonadonlarimizga rizq-ro'z, baraka olib kelsin. Har bir bugungi bayramona kayfiyat har bir xonadonda umrbod davom etsin. Mana bugun Navro'z shukuh hammamizga boshqacha zavq-shavq ulashyapti. Biz birinchi marotaba bunaqa Navro'zda ishtirok etishimiz avvalambor prezidentimizga, rahbariyatimizga mingdan-ming tashakkur. Biz ayollarga juda chiroyli imkoniyatlar yaratib beryapti. Korxonamizni bundan ham gullab yashnashiga tilaklarimiz katta. Hammamiz ayollar nomidan rahbariyatimizga rahmat, tashakkurlar aytamiz. Navro'z ayyomingiz bilan! Bobom buyuk, bobom dono, bobom buyuklarda buyuk, bobom donolarda dono bobom. Keldi bahor, gul bahor, eri bitta oppoqor uchib keldi qushlarjon, daraxtlar taxtamarjon, suvlar oqar shildirab, yulduz boqar manzara, chumollar yarishir, shu bulbullar sayrashir. Карусели, все кипит кругом, достают портфели, пахнет утюгом, сложены тетрадки и карандаши, партики, перетки, ленты хороши, все бегут цветам и целый сад пути, даже солнце с нами весело идти, не скучая, скоро говорит сестра, ой, как до школ будет мне пора. Bahor fasli o'zi yangilanish, yasharish fasli bo'lib hamma insonlarning qalbiga ezgulik urug'ini taratadi. Shu fursatdan barcha yurtdoshlarimizni Navro'z bayrami bilan tabriklayman. Tabriklaymiz.
bunaqa tadbirlar biz endi birinchi marta ko'rishimiz. Hech qachon bunaqa tadbirlar bo'lmagan. Qayerdan keldinglar? Biz Anjon yog'moy korxonasidan keldik. Mana mazza qilib dam olyapmiz. Mazza ko'taniki ruhdan mazza qilib dam olyapmiz. Mazza qilyapmiz o'man. Prezidentimiz mana 5 kun dam e'lon qildi. Biz har kuni bir bittadan seximiz kelib, shu yerda dam olib, 5 kun davomida mazza qilib dam olishyapmiz.